Yana 6000 dollar, ana misol 30000 kilometr bo'lmasdan yana 6000 dollarga sotgan odamlar bor. Ular sotganimizda gazni 6 oy bo'ldi, 6 oyning ustiga endiki yillik svitcha kabel almashtirish. Motor mo'yiyaptimi shunchani? Misol 65000 kilometr yurdingiz, ha? 20 tonnadan 35 tonnagacha yetkilyapmiz. Qo'ydirganda 8300 dollarga tushganmiz. May oyida qo'ydirganmiz. Bo'lsa yo uchiga ilinayotgan bo'lsa, ilinmayotgan bo'lsa, o'sha mo'yiyotgan bo'ladi yo mo'yikan bo'ladi. Bunda hozir salarga qoldirganmisiz bakini yo oldirib tashlagan? Yo oldirib tashlagan. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugun yana bir marta Narzullo akam oldilariga keldik, gaz servis bo'yicha. Xo'p, Narzullo aka, bu shakman yana bitta texnika gaz qo'yib bergan ekansiz. Bularni endi tushuntirib bering, nimalar qilgansiz, nimalar bo'lgan? Mana avvalambor assalomu alaykum, China Motors kuzatuvchilari, mijozlarimiz va shofyor akalarimizga. Bu mashinamizga 6 oy oldin metan ustanovka qilib berganmiz. 8 ta 150 talik gaz balonimiz bilan. Bu kishiga nimalar bo'lgan? Osha motorni zavodskoy gilza poroshinlar bilan, koreyskiy reduktorlar bilan qo'yib berganmiz. Akamiz 65000 kilometr yurib keldilar oldimizga. Klapanlarni, texnik xizmatlarni qilib beryapmiz, moylarni almashtirib, svitcha kabellarini almashtirib, texnik qilib beryapmiz akamizga. 6 oy bo'lib qoldi, may oyida qo'yib berganmiz bu kishiga. Aka, endi bitta shofyor akamizni o'zlaridan maslahat olsak. Keling aka. Assalomu alaykum. Fikrlaringiz yaxshimisiz, charchamaysizmi? Siz nimadi? Anvar ismim. Anvar aka. Xo'p, Anvar aka, bular China Motors'dan emas, boshqa bir kompaniyadan chakma furgonni sotib olgan ekanlar. Aka, bu texnika haqida birinchi, texnika haqida o'zingizning fikringiz, keyin servis haqida. Texnika yaxshi, zo'r texnika. Servis haqida aytsak, servis undan ham zo'r. Nimasi bilan zo'r? Aynan obunachilarga qiziqdi shu. Mana shu qilganimizda gazni 6 oy bo'ldi, 6 oyning ustiga endiki yillik svitcha kabel almashtirishga. 6 oy oldin gaz qo'ydirgansiz. Gaz qo'ydirganman, ha. Hozir bilan ketdi. Mana endi bir svitcha kabel uchun endi keldik. Bitta klapanlarni regrovka qildirdik, svitcha kabellarni almashtirdik. Boshqa joyga problemasi yo'q mashinada. Hali demak, o'sha qo'ydirganingizdan beri hech qanaqa muammo bo'lmadi. Yo'q, muammo bo'lgani yo'q. Hozir nimalar qildiryapsiz bunda? Tekshirtirishga keldingiz. Nimalar qilib berdilar? Hozir endi bitta svitchasi ishlamagan. Kompleksini switch almashtiramiz, keyin bir klapanlar regrovka qildirdik, tamam. Boshqa ishi yo'q. Xo'p, bu texnikani olganingizdan beri, misol uchun qaysi viloyatga qatnaysiz ko'proq? Hamma viloyatga boramiz. Buxoro, Qoraqalpoq, Surxondaryo. Yo'q, qiynalmadingizmi gaz bilan? Yo'q, yo'q. Nechta tonna yuk yuklaysiz bunga? Buna 20 tonnadan 35 tonnagacha yuklaymiz. 35 tonna bilan perevalda yurdingizmi? Yurdik. Muammo bo'ldimi? Yo'q, muammo bo'lmadi. Yozda issiqlarda yurdik ana. Mana shu o'tgan yozda issiqlarda konditsionerni yoqib, shuna ya. Tortishlarda birinchidan gaz bilan, ikkinchidan texnikani o'zi bilan hech qanaqa muammo bo'lmadi, deb ko'targan. Muammo xudoga shukr, yo'q. Biror marta muammo bo'lgan yo'q. Yana bitta bir ikkita savollarni men qo'shimcha qilib berib ketsam, ko'p shafir akalarimizdan savol keladi-da. Aka, gaz qo'ygandan keyin motor qizib qolyapti, galovka yorilyapti, yo'lda qolyapti degan savollar bo'ldi. Bor-da aka. Masalan, yuk yuklagandan keyin perevalga chiqqanda qizib qoladi. O'sha savollarga masalan, sizniki qancha yuryapti ana? Masalan, 35 tonnagacha yuklayapman dedingiz aka. 35 tonna yuklab shu perevalga chiqamiz. 3-chi, 4-chi skors bilan. 3-chi, 4-chi skors bilan 35 tonna yuk yuklaganingiz. 35 tonna yuk bilan, ha. Xudoga shukr, biror marta temperaturasi ko'tarilmadi mashinaning. Mana hozir bular gaplariga qo'shimcha qilaman. Endi u shofyor o'ziga bog'liqda bu. Qaysi nima palajinaga skors almashtirish kerak? Pastga urish kerak skorsni. Bu bitta skors kuzatsangiz любой mashina ham qizib ketadi. Shuni mana hozir aytmoqchi edim, bular gaplariga qo'shimcha qilib, ko'pchilik aytadi, yo'lda ko'ryapmiz. Nechtasi kaputini ochib qo'ygan yoki qizib ketgan, nechtasi yo'lda to'xtab yotibdi deyishadi. Shu narsa mana misol uchun nimaga bog'liq? O'sha nechinchi skorsda chiqishigami? Endi servis ustanovkasiga bog'liq birinchi o'chiratga. Xudoga shukr, mana shu yerga qo'ygan mashinalar, mana ham ko'rib yuraman deyildi. Birortasi yilda ham qolgan yo'q, ham yana bu yigitni maqtaydiki, olgan bir buyursin. İşte bu zo'r ustanovka qilib berdi mashinamni deb. O'sha paytda qo'ydirganingizda qanchaga tushgan bu gaz ustanovkasi?
Koydurganda 8300 dollarga tushgan. May oyida qo'ydirganmiz. 8300 dollarga tushgan. Xo'p. Boshqa misol uchun mana o'zingiz shaxiyorsiz, bilasiz, ko'chada yurasiz, tanishlaringiz bor. Boshqalarda ham misol uchun mana shunaqa texnika haydayotganlarda, ularda qanaqa gaz bilan ularda muammo bo'ladimi, bo'lmaydimi? O'zaro gaplashasizlar-ku baribir. Endi parkel shoxor, parkel binada mashinami? Endi qayerga qo'yganiga ham bog'liq ustanovkasini. Yo'q, shundan o'sha qayerga qo'yganiga bog'liq, baribir o'sha siz o'zingiz tanishlaringizda gaz bilan muammo bo'layotganlar bormi? Kimdir baribir o'zi nolib etib qolishi mumkin, gaz yaxshi emas ekan, menda misol uchun mashina ham o'chib qolyapti yoki qizib ketyapti deydiganlar bo'ladimi tanishlaringizda? Yo'q, shu paytgacha hech kim aytmagan lekin. O'zingizni tanishlaringizda yo'q. Tanishlarim yo'q. O'zim tanishlarimda yo'q. Endi o'zimiz ham ko'ramiz uylar qolgan mashinalarni. Endi unisini nima qilmaymiz? Qanaqa mashinalarni ko'rasiz o'shanda? Asosan favlarni ko'ramiz. Favlar. Favlarda chakmanlar bitta yarim ko'rmasangiz, degan favlar uylar bo'ladi. Motor chadigalar, uylar. Favda narzlar ham o'zlar bilan gaplashganimizda ham aytganlar, baribir o'sha nimasida dedingiz, Gilze Porsche'ni dedingiz, azgina o'zini zavodskoy nimasi bo'lmaydi, o'sha azgina muammo bo'ldi deb aytdilar. Shunday, shunday. Yo, xudoga shukr, mana shu paytgacha podvod qilgan mashinamiz. Buni texnikani olganingizdan keyin, mana gaz bulaga narzlarga gaz qo'ydirdingiz, undan tashqari yana nima xarajatlar qildingiz? Xarajatlar ham mashinaga qildingizmi, ichini afishib qildingizmi? Kuzma fikr qildim. Kuzma tayiga shviller usulit qildim. Tamam qilgan ishimiz shu, boshqa xarajat qilganimiz yo'q. O'shandan beri minib yuribmiz. Boshqa demak, hali hech qanaqa muammo bo'lmadi. Yo'q. Zapchaslarni topishda muammo bo'yaptimi? Yo'q, hali zapchaski ishingiz tushmadi. Zapchaski ishim tushgan emas. Zapchaski ishingiz tushmadi. Ishim tushmasin ham yo'q. Ilohim, ishingiz tushmadi. Zapchaski ishim tushgan yo'q. Aka, yana bitta savol sizga. Motor moyi yaptı mı şunçanın? 65 bin kilometre yürüdüz ha? Yo. Motor moyi yaptı mı yok mu? Yo, motor moyi yemeydi. Motor moyi yegani yok ha? Yok yok. 22 litre koyalımız. 22 litre yine kötü olasın. Şuna şuna ya. Umumun motor moyi kemaytırmaydı. Çünkü her ertelenme yokuşta oldun. Birinci şüphünü görüyorum ha. Birinci tekşir olasın. Birinci tekşir ama ha. Şüphünü görüp yokuşta oldun. Kiyin zavat kılalım o şuna yok ama. Bu akam eski şoförde bu kişi. Necha yildan beri haydaysiz? Necha yillik tajribangiz bor? Katta mashinalar. 2003 yildan beri shoferlik qilaman. 2003 yil bo'lsa, hozir 20 yil bo'ldi. 20 yildan beri. Ha, 20 yil bo'ldi. 20 yil, 23 yil bo'lsa, 20 yil bo'pti. Xo'p, buni endi narzlarga yana bitta narsa, ko'pchilik o'z shoferlar bo'ladi, bilmaganlar uchun ham ozgina foydali bo'lsin. O'sha moyini mana buni ertalab turib tekshiraman deyapti. Qanaqa qilib tekshiradi o'shani? Bitta ko'rsatib bera olasizmi? Bemalol, любой shofyor akalarimiz tushunadi bu narsani. Mana bu tomonida o'z kapot tushilgan, bu yoqdan ko'rishingiz mumkin. Ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda qo'yish. Mana bu tomonda-da tagroq, pastroq qismida mana bu yoqda shub bo'ladi, motorni moyini ko'radigan. Mana shuni tortib turib, masal ko'riladi mana. Ancha uzun bo'lar ekan bu. Metkasi bo'ladi. Metkasi mana shuni mana bu yerda ko'rsatishingiz mumkin mana. Maksimalni, minimalni, mana maksimalni, mana minimalni. Mana shuni o'rtasi, ha. Mana shuni o'rtalariga bo'lsa agar norma bo'ladi bu narsa. Masalan, uchi kam bo'lsa yo uchiga ilinayotgan bo'lsa, ilinmayotgan bo'lsa, o'sha moyi yetgan bo'ladi yo moyi kam bo'ladi. Moyi demak kam qolgan bo'ladi. Xuddi shunday. Ha, akamiz aytayaptilar-ku, masalan, shuncha yurdim, biron-biron kamaytirgani yo'q deb. Moyni har qanchada almashtirib turibsiz hozir? Har 10000 tada almashtiramiz. Bu payt 5000 km o'tib ketib qoladi. 11000 ta bo'lib qoladi, 12000 ta bo'lib qoladi ham, lekin kamaytirmaydi. Moy almashtirganda narzlarni o'zlarida almashtirib ketasizmi yoki boshqa joylarda almashtirasizmi? Ha, o'zida almashtirib ketaman narzalarni. Har doim o'zlari kelib o'zlarida almashtirib ketasizmi? Kelaman, servis xizmati bizaga bepul almashtirib beradi. İçki salonları qanaqa? Qulayliklari? Qulaylik ko'p. Haydovchiga ancha komfortlimi? Ha, komfort. Kansalera manasiz bor. Sidinalar havolik, padushkalik. Shofyor sidinasi. Bularda endi qarang, bir xilla etishadi. Ko'p yuk ortganimizda, mana shu adashmasam, mostida deyishdi, to'qinlab ovoz chiqaradi deyishadi. Sizda shunaqa holatlar bo'ldimi?
bu pavarotlardan da bu resordan çıkardı tavuş, kart çıkıp çıkardı. Hama çakmanda en bol tavuş. Hama çakmanda? Haması da bol ha. O nümmeden bol işin mümkün bana, nağızlığa kuşu. Krigruz'dan bol adı mı, yok idi? Yo yo, bu pustoya kaytarsaydım kattıraydım da. Pustoya? Ha ha. Boşka teknikele de kanaka, iştip, bir tanışladan iştip, demek ki gencayız var mı? Kanaka yani boşka teknikele. Benim sağ çoğun şey, favla bol adı mı, yok isuzule bol adı mı, malle bol adı mı, boşka furgolle bol adı kubar mı? Bu adamı bilmeydim, bilmemeli ki çakmalarla. Hamasıyla şuna bir numara bu uzun ligini yapmak istiyorum. Pavarotta, misal kıymalar. İki temas bunu yapıyor, uzun. Ana, bu resort turadı genci oy. O zaman numara kıyın roh ki. Pavarot bir gün payısı buna iki temas oynaydı. Üç apayetiye kartılaydı bu. Kartı kılı uğradı. Kıyın joydan çıkıp gitmeydi mi? Yok, çıkıp gitmeydi bu. Bana alıp getirdik. Üç arası sarı kıyın roh ki. Pavarot bir gün payıtıya resort talgına koçan üç apayetiye kartı kılıyan tavuş çıkıyordu. Boşka bir gün numara yok. Bunda hazır salarka qoldirganmisiz? Bakkini yo'q, oldirib tashlagan. Yo'q, oldirib tashlagan. Oldirib tashlagansiz, faqat gazni o'zida. Necha kilometr yuryapsiz? Bitta zapravka bilan 700 kilometr yuraman. 700. O'zi 600 dan 600 dan 700 gacha. Minimum 600 dan 700 gacha deganingiz. 700 kilometr. Bu yuk ortganingizdami yo yuksiz yurganingizdami? Qanaqa? Yo yuk bilan yurganiz. Yuk bilan yurganingizda 700 kilometrga yetyapti degan. Endi mana yük bilan kelasiz, Buxorodan kelsak ham, yana qaytib ketamiz. Yük bilan ketamiz. Pustoya ketmaymiz-ku. 700 km yuradi. Bitta zapravka. Bir xillab bo'ladi, pustoya yuradiganlar ham bo'ladi-da. Ha, unga ko'p yuradi pustoyaga. Misol uchun yuk ketayotgan deb qolib ketayotgan 1000 km ham yuradi bo'ladi pustoya yursa. 1000 km ham yuradi. Bemalol yuradi. Yana savol kelib tushadi. 400 km yuryapti, 450, 500 km yuryapti deganlar bu. Mana bemalol ko'rsatishingiz mumkin aka, keling. Bu akamizga koreyski original CJS reduktorlar bilan imine dile turbina keladi. Bu Koreyadan zakazga olib keltiramiz aka. Bozorda sotuvda yo'q bu narsa. Bu kishiga ikkita mana shu reduktordan qo'yib berganmiz. Original CJS reduktor bo'ladi. Bu o'sha mashinani ishlashiga qarab turib gazni yetkazib beradi. Masalan, gaz qancha kerak mashinaga? O'sha ishlayotganda yo'q. Yuksiz, o'shanga qarab beradi. Bir xil bermaydi-da gazni. O'shani hisobiga bu mashinani yurishiga ham, masalan, gazni ekonomiga ham juda katta ta'siri bor. Bu narsa hozir mana koreyski qo'yaman dedingiz-ku, oldingi videolarda ham aytgansiz. Bu narsa bizani bozorlarda bormi yo'qmi? Bozorda yo'q, zakazga keladi bu. Bozorda yo'q, faqat o'zingiz zakazga olib kelasiz. Bozorda bor, Gruzovoy uchun reduktor keladi, donasi 40 dollar turadi u narsani. Buni zakazga olib kelaman, bittasi 250 dollar turadi. Demek bozordagidan 5 barobar, 5 barobar, 6 barobar qimmat. Lekin sifati qanaqa? Sifati zo'r aka. Bozor, u ham koreyskimi bozordagi? Yo'q, u Xitoy chiqaradi. O'zimizda ham chiqyapti, bu deydi. Lekin u bilan uje rasxod boshqa narsa bo'ladi-da, gazni rasxodi, mashinani tortishlari uje bu qilgan vazifani bajarib bera olmaydi. Demek o'sha boy aytganda yo'lda qolib ketyapti, qizib ketyapti deydiganlar demek mashinasidan ham farq qiladi-da, to'g'rimi? Mashina ko'p joyga farq qiladi, aka. Aytganingizdek, farq qiladi. 40 dollar bilan 250 dollar orasida qancha farq bor? Farq bor, aka. Demek sifatida ham yaxshigina farq bor. Bu mashinaga, aka, o'zini Porsche degan emas, Porsche'larni ham bir yo'la zavodskoy gaznikini qo'yganmiz, aka. O'sha moy emasligini ta'minlab beradi, aka. Perevallarda qizib ketmasligini ta'minlab beradi, aka. Buni hozir qarang, Narzuloki. Mana nechta texnikaga gaz qo'ygan bo'lsangiz, qo'ygandan keyin o'zingiz yurib tekshirib berasizmi? Ha, mana bularni ham qo'ygandan keyin zapravkaga chiqamiz, gaz olamiz, polni utechkalarini tekshirib, hamma ishlarini qilib, keyin shofyor akamiz bilan kim bo'lsa ham chiqamiz trassaga. Polni haydab ko'radilar. O'sha uchun aytamanku, ana hamma haydab kelgan odamlar aytadiki, aka, men salarkada haydab keldim, salarkadan ham zo'r bo'ldi deydi. Hamma o'zi aytadi, men o'zimdan chiqarib aytayotgan narsa emas-da bu. Masalan, o'sha uchun men ham 100% aytaman, nimaki sinovdan o'tgan narsa bu, boshimdan ham o'tgan, nechta mashinalarga qo'yganmiz. Hammasi aytadiki, aka, salarkada haydab keladi-ku mangacha. O'sha gazda haydab ko'rganda, salarkadan yaxshiligini shofyor akalarimizning o'zi aytadi. Masalan, ba'zilarga aytsa agar bu narsa xuddi yolg'onday tuyuladi, lekin biz 100% garantiya beramiz, shu mashinaga gaz qo'yganimizdan keyin salarkadan ham ishlashi yaxshi bo'ladi. Nimaki bizning salarkalarni ko'ryapsiz aka. Yaxshi emas. Misol sifatida baribir hamma joyda har xil. Har xil. O'shani hisobiga aka gazdan hali muammo bo'lgan yo'q. Endi akamiz muammo bilan kelyaptilar. O'sha ham 65 000 km bo'lgan. Svichasini almashtiryapmiz. Klapan tortib beryapmiz.
Tamam, başka joyga qo'ltiga. Başka joyga, misol, xot gaz balon qismi bo'lsin, yo utechka, gaz balon bo'shab ketdi. Bunaqa holatlar akamizda umuman bo'lgani yo'q. Mekana ko'rsatishingiz mumkin, bemalol. Hammasi sifatli narsalardan qo'yilgan. Mustahkam qilib aytganingiz, mana bu narsalarni ramaligi olib qotirib beramiz. Xuddi shunday. Dedingiz. O'tgan safar video qilgan akamiz ham aytdilar, kimdadir ko'rdim dedilar, men rezinkaga ilib qo'yganmi, nima tushib ham ketdi dedilar. Bunaqa holat bo'lmaydi, nimaki polni birinchi ochirat texnika bezapasnisida, masalan, yo'lda bir narsa berib qolsa, bu mashinalar salarkada ishlamaydi, faqat 100% gazda ishlaydi. Telefon qilishadi, yo'lda qoldi deb, misol o'zimizni ham ishimizni tashab ketishimizga to'g'ri keladi, shofyor akalarimiz ham ovora bo'lib qoladi. O'shaning hisobiga bir yo'la hamma narsasini original qilib, to'p boltuga ekasigacha qo'yib beramiz, shu biz ham ovora bo'lmaylik, shofyor akalarimiz ham mazza qilib minishsin. Bo'ldi. Aka, siz bu gaz qo'ydirayotganingizda nimalar olib kelib berdingiz? Ish, faqat pul olib kelib berdim, tamam. Faqat pul olib keldingiz, qolgan hamma narsasini o'zlari qo'yib, o'zlari o'rnatib berdilar. Ana zapchas olib kel, mana bu zapchas olib kel deb zapchas do'konga yugurtirib. Yo'q, unaqa yo'q, bu hamma zapchas bor bular o'zida. Qanchada qo'yib beraman degan edilar-yu, qanchada qo'yib berdilar? 3 kunda qo'yib beraman deganlar, 2 yarim kunda chiqib ketdi. 2 yarim kunda chiqib ketdi. Shuna yo. Bu narsa uzoq 3 kun degandilar, 2 yarim kunda chiqib ketdi lekin. Boshqa. Bu narsa o'tgan safar aytganingizdek, baribir o'sha ishni kam ko'pligiga ham bog'liq. Ishni kam ko'pligiga ham bog'liq, lekin biz o'sha ishni podgon qilib turib, akamizga aytamizki, aka, ishni boshlashlariga qarab turib chaqiramiz-da, aka, falon kun keling, men sizni mashinangizni ana shu kunga olib kiraman, yana shunga chiqib qolaman. Ana shu mashinani olib kirganlar bo'ldi. Boshlaganmiz, ana shu aytgan kunimizga bitirib berganmiz, aka. Tushunarli. Bu mashinaning balonlarini almashtirdingizmi, almashtirmadingizmi? Yo'q, o'zini radnoy balon. O'zini radnoy, bir xilli etdi. Misol uchun hozir mana sizda 65 ming bo'ldi. 70 mingda almashtirdim deganlar ham bo'ldi-da. Narzullo'ga kommentariyada siz bilan birinchi qilgan videoyimizda kommentariyasida so'rashgan edi. Bularni garniturimiz haqida ham gapiringlar. Garniturimiz qanaqa ishlaydi? O'sha haqida birinchi bularni o'zlaridan eshitsa, ishlatib ko'rdilarmi yo'qmi, qanaqa? Keyin sizdan nima qilamiz? Garnitormizlari 20 tonna yuk bo'lsangiz zo'r ishlaydi. Endi 30 tonnaga sal endi bunayroq. Endi o'zini ko'rsatib podyomiga moslab chiqaradi uni ham, garnini ham. To'g'ri. 30 tonna, 35 tonna bo'lsamiz, sal pastroqqa qo'yamiz. Shu bilan bir xil olib tushadi. Demak, garnitormizda muammo bo'lmadi shu paytda. Yo'q, muammo bo'lgan yo'q. U narsa boy aytganingizdek, tabiiy o'sha o'zi 18 tonnaga mo'ljallangan. Siz 35 ortib olmadi dedingiz. Shuna ya. Endi 20 lida, demak normal ishlaydi. Siz nima deysiz, aka? Bo'ldiga, Surxondaryoga borib kelyapti shoferlarimiz, zo'r ishlayapti deydi, bo'ldi. Yaxshi ishlayapti. Da, aka, bu misol biz o'rnatib beramiz gazni. Salarkada qanday ishlayotgan bo'lsa, ko'rning, gazga ham xuddi shunday ishlaydi, aka. Misol bu kishi aytganlaridek, bu narsa shofyorga xuddi aytdilar-ku, kecha o'tgan videomizga akam aytdilar-ku, rulni bilan sidenani o'rtasidagi predahranitel shofyor bo'ladi. O'sha yaxshi ishlab bermasa agar mashina yurmaydi dedilar. Misol, любой narsani rulga o'tiryapsizmi? Misol kelib turib, любой narsani boshlashdan oldin bizga ham shunday borib bir kishiga shogird tushish kerak. O'sha narsani o'rganish kerak. Qanday nima bo'ladi? Misol kommentariyada ba'zilar yomon gaplar gapirib tashlaydi, lekin o'shalarni shunday surishtirsangiz, agar o'zim mashina hayda bilmaydi. Masalan-da, ana akamiz ham necha yillik shoferman deyaptilar, mashinani polni biladi, texnik tomonlama. Xuddi shunday mashinani bilish kerak. Birinchi haydaydigan odam mashinani bilish kerak. Shunda mashina xudo xolasa yaxshi xizmat qilib beradi. Shu o'rinda bitta narsani so'ramoqchiman. Mana siz 20 yillik tajribam bor dedingiz. Bu degani katta texnikani o'zini 20 yildan beri haydasiz, demak o'sha haydovchilik guvohnomasi, pravani ham 20 yil oldin olgansiz, balki undan oldinroq hamdir. Sir bo'lmasa, mana o'sha pravani olganda o'zingiz o'qib olganmisiz yo o'zim o'qib olganman? O'qib olgansiz, mashinani qanaqa haydaydi, texnik parametrlari misol uchun qanaqa bo'lishi kerak, qanaqa burilish kerak, qanaqa tezlik kerak. Ikkita kategoriya uchun biz 6 oy o'qiganmiz, biz juda olgan. 6 oy o'qigansiz. Mana hozir bitta kategoriya. Men nimaga bu savolni so'radim? Oxirgi paytlarda bu narsa davlat tomonidan baribir kontrolga olindi-ku, pravada o'qish muammolari. Balki men o'ylayman,
Misol uchun o'sha negativ yoza deganlar qizib ketyapti, boshqa qilyapti deydiganlar, balki o'sha misol uchun qanaqadir o'qimasdan prava olganmi? Baribir unga ham bu yengil mashina emas-da, yengil mashinada ham o'zi hattoki mana misol uchun yengil mashinada ham o'qimasdan pravani sotib olib haydaydigan bo'lsa, unda ham birinchidan baribir yo'l qoidasini bilmaydi, avariyali situatsiyalar bo'lib qoladi. Misol uchun qishda qanaqa haydash kerak, misol uchun loyli joyda qanaqa haydash kerak, shag'alli joyda qanaqa haydash kerak, misol uchun birdaniga buksovat qilib, hamma yoqqa tosh otib, loy otib nima qilgandan ko'ra baribir bu narsalarni ham bilish kerak-da, azgina. Albatta, hamma chiqadi-ku. Hamma sohani ham o'zini bilimi bo'ladi, o'zini ilmi bo'ladi. O'sha ilmni olib turib, o'shanga amal qilib nima qilsangiz agar biror narsa, misol hamma narsa o'z joyida ketadi. Ne to'lqadagi shofirlik, ustachilik ham, boshqa pazandachilik ham, hamma narsani o'zining ilmi bor. Ilmini olmasdan turib, unga kirib ketsangiz agar siz nima qilishingizni bilmaysiz. Xuddi shu uchun o'zi bilganicha qiladi. Ha, o'zi bilganicha qiladi. Yo'l yo'rig'i bo'yicha emas, o'zi bilganicha qiladi. Xuddi shunday aka, misol mashinani ham yaxshilab texnik tomonlarga qarab, misol haydasa agar, manacha akamiz o'zi nechinchi akamizdan anaqa olyapmiz, intervyu olyapmiz. Misol nima bor, как есть, aytyapti. Misol men bu kishiga aytganim yo'q, aka videoga bunday deysiz, bunday deysiz. Aytganim yo'q, aytdim aka, qanday mashina hozir? O'shani bitta video qilamiz, aytib gapirib berasiz. Misol aytib beryaptilar mana. Sizda bo'lsa, yaqinda bitta fav olgan Samarqandli yigit keldilar, nimadir muammo bo'ldi deb. Skors ko'rilmayapti dedilarmi, nimadir bo'ldi esingizda bo'lsa? Ha, bitta fav anaqa bo'ldi. Oldilar, olganlardan keyin menimcha bir oy ham bo'lmadi shekil keldilar. Ularda nima muammo bo'lgan edi? Men ularni nima bu narsani nimaga so'rayapman? Ularni yana men ko'chada ko'rdim-da, intervyu olishga chiqqanimizda, bir joyga chiqqanimizda ko'rib qoldim. Shu 2 kun, 3 kun oldin ko'rganimda shu mashina atrofida yuruvdilar, norozi kayfiyatda yuruvdilar-da. Keyin u yoqda ko'rib qoldim. Intervyu berasmi desam, bo'ldi, bo'ldi, beraman dedilar-da. Nimagadir chalg'idik, esdan chiqib qoldi u narsa, lekin xursand edilar. Ishim bitdi, xursandman, bo'ldi, zo'r, hammasi yaxshi dedilar-da. Nima muammo bo'lgan edi ularda? U kishi Karzina Ferodo bo'yicha muammo bo'lgan, endi mashina ham Peregonda keladi, misol zavodskoy defekt bo'lishi mumkin aka. Misol o'zlari bilmagan holatda, misol gazovat qilib, misol Karzina Ferodoni ketqizgan bo'lishlari mumkin. Yo Karzina Ferodo bo'yicha muammo bo'lganda, o'sha muammoni ustalarimiz bartaraf qildi. Bu narsa o'sha servis ichida bo'ldi, garib berilgan garanti. O'sha garantiyani ichida berildi. Bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Aka, yana bitta narsani so'rayman. Sir bo'lmasa, mana 35 tonna ham yuklayman deysiz, har xil viloyatga boraman deysiz, ko'proq nima yuk ortasiz? Bir xilla bo'ladi, mana misol uchun hozir aytganim, fav bo'yicha bulardan so'raganim, ular faqat o'zimni ishimga kartoshka yuklayman dedilar-da. Sizda har xil yukmi yo, o'zingizning ishingiz uchunmi, qanaqa? Bizda har xil yuk. Har xil yuk ortasiz. Har xil yuk ortamiz. Xo'p, shunda qarang, sir bo'lmasa oyiga yokida, misol uchun haftasiga deymizam, oyiga deymizam, o'rtacha qancha daromad topsa bo'ladi? Endi bu topishingizga bog'liq. Mashina ham ko'p hozir. Konkurensiya ko'p. Konkurensiya ko'p. Agar yuk bo'lib tursa, oyiga 8 ta. Uzoq bo'lsa, 9 ta, 10 tagacha risk qilasiz. Shu 30 million atrofi. 30 million topsa bo'ladi. Ha. Bu qanaqa maksimummi yo o'rtachami? Bu o'rtacha. O'rtacha. Demak, harakat qilsa, agar undan ham ko'proq topsa bo'ladi. Endi shu yerda yana bitta narsa so'ray. Yuk topish bilan muammolar bormi yoki zakaz ko'pmi? Yo'q, hozircha bo'lyapti. Yuk topsa bo'ladi. Bo'ladi, ha, yuk topsa. Men bu narsani nimaga so'rayapman? Buni birinchi biza hozir aytaman, Bek Barakadagi pitakda video qilganimizda, ular ham mana shunaqa aytishgan edi. 30 millionlar atrofida, kimdir 20 million dedi. Shunday har xil. Shunaqa o'sha videodan keyin kommentariyalarda ko'p negativlar bo'ldi-da. Ya, yolg'on gapirib nima qilasizlar? Tirichlik o'lyapti-ku, bunaqa top bo'lmaydi, yolg'on gapirasizlar deyshadi-da. Shu narsani ham bir og'iz aytib ketaylik. Misol uchun bu narsa to'g'ri, men o'zim katta mashina haydamayman. Men shofyor emasman, shu sohani ichida emasman. O'shaning uchun men aytsam aldoqchilik bo'lib qolishi mumkin, yolg'on bo'lib qolishi mumkin. Mana siz shuni ichida yuribsiz. Endi har oy ham 30 million topaman deya olmaysiz. Bir oy misol sizga 200 kamroq bo'lib qoladi bir oyga. Keyingi oy misol bitta ikkita ziyod qilasiz. O'shani hisobiga
25-30 million topasiz bir oyda. 25-30 topsa bo'ladi. Bu narsa endi sezonga ham qaraydimi? Mana misol uchun yozda ko'proq, qishda kamroq bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi? Qishda kamroq bo'ladi. Qishda kamroq bo'ladi. Yozda ko'proq. Xolos akalarimizni, anaqalarni, ketmonlari xudo xolosa dekabrda uchadi. Nasib. Xudo xolosa. Hozir mana boya so'radim, boshqa shofyor tanishlaringiz bo'ladi, baribir yo'lda ko'rasiz yoki o'zingizni tanishlaringiz bo'ladi. Mana shunaqa kimdadir gaz bilan muammo bo'lsa, faqat gaz emas, o'zi umuman mashina texnikasi qanaqadir remontli ishlar bo'ladigan bo'lsa, usta topishga qiynalayotgan bo'lsa, Narzullo akamni bemalol maslahat bera olasizmi? Bera olaman. O'zi birinchi bularni qayerdan topib kelgansiz? Mana misol uchun buni men videoni boshlab etdim. Buni bizadan sotib olmagansiz texnikani. Bizadan sotib olgan odamlarga har doim aytamiz. O'zimiz servis sentrimiz bor, garantiyasi bilan hamma narsani qilib berishadi. Gaz ustanovkasimi, boshqasimi, hammasini qilib berishadi deymiz. Demak, siz buni boshqa joydan sotib olgansiz, lekin bu ustamizni qayerdan topdingiz bularni? Shu shofyorlar bilan gaplashasizki endi. Qayerga gaz qo'ygan, qayerga nima qilgan? Shu shofyorlar bilan gaplashib, bu yo'l adreslarini topib keldik. Shofyor akamiz yaxshi bu yerda shu ustanovkasi zo'r. Yaxshi qo'yapti gazni ham. Tez kunda chiqarib beradi mitaningni ustanovka qilib. Shu bilan topib keldik, shu yerga qo'ydi dedik gazimizni. Yo'q, o'shanda beri xudoga shukr, biror marta yuvilgan qolganimiz yo'q. Demak, bu xizmatlardan, ko'plar ko'rsatgan xizmatlardan hammasidan rozisiz. Rozimiz, ha. Xo'p, boshqalar so'rasa ham, misol uchun boshqalarga ham bemalol qo'rqmasdan maslahat. Men aytmoqchi bo'lganim, xizmat ko'rsatdilar, nima bo'lsa ham, misol uchun gazmi, boshqami, demak, uyaltirib qo'ymadilar. Yo'q, yo'q. Akamizning orqalaridan o'sha tekda mijozlarimiz ham kelgan, ukalari ana misol gazni boshqa yoqda qo'yganlar, o'zimiz qo'ymaganmiz, lekin texnot xizmatiga misol o'zimizga keladilar, buni gazni nastroykasi bo'lsin, klapan tortish, svitcha, alaykum kelgandilar. Shuna nashda tanishim bo'lsa, shu yoqni maslahat beraman. Bir hafta gitma. Misol gaz bilan muammosi yo'q qoladi-ku, to'g'ri shuni o'zlar radnoy ukalari kelgandilar, svitcha kabellarni almashtirib berib, gazlarni nastroyka qilib bergandik. Ular nima haydaydilar u kuyib? Shunaqa chakma. Ular ham xuddi shunaqa chakma. Ularda muammo bo'lmagan. Yo'q. Endi gazni boshqa yerga qo'ygan, muammo bo'lgan. Men uni nima qilish uchun, tuzatish uchun to'g'ri nazardan olib yuboraman. Nima bo'ldi? Gazdan boshqa muammo bo'lmadimi? Yo'q, yo'q, boshqa muammo bo'lgan yo'q. Tushunarli. Hozir mana Arzullo aka aytdingiz, mana misol uchun boshqa joyda qo'ydirganlar ham keladi deydingiz. Bu narsani men nima demoqchiman, hozir boshqa ustalarni yomonlab yoki kimdir yaxshilab aytmoqchi emasman. Mana o'sha muammo bilan kelyotgan mashinalarda, gaz bilan muammo bilan kelyotgan mashinalarda mana siz ustasiz, bilasiz. Nimasida qanaqadir xato bo'lgan bo'ladimi ularda ustanovkasida yoki o'rnatayotgan boy aytganingizdek gilza porshin bo'ladimi, reduktorlar bo'ladimi, qanaqadir brak narsa qo'ygan bo'ladimi? Nimada bo'ladi ularda muammo? Naqa birinchi o'rinda sifat qo'ygan zapchaslardan, misol ko'rsatilgan xizmatdan ham bo'lishi mumkin. Endi u narsani podrobni gapirsak, agar hamkasblarimiz bor misol, o'zimizning ustozlarimiz borlar, misol bizdan misol ko'ngillari sovishi mumkin, yo xafa bo'lib qolishlari mumkin. U farqi yo'q, misol tanish bo'lsin, tanish bo'lmasin, hamkasblarimiz bor, misol birovning ishini yomonlamaymiz. Lekin biz maksimal darajada o'zimizga javob beramiz. O'zimiz maksimal darajada chiroyli qilib bitirib berishga harakat qilamiz. Bu kishi ana misol o'zimizga qo'ydirdilar, bitta prinsipimiz bor bizni. O'zimizda qilgan odam misol yana o'zi bilan odam olib kelsin. Shu anaqa prinsipda men ishlayman. Necha yildan beri ishlasam ham shu prinsipda ishlaymanki, akamiz misol kamida menga 10 ta klient olib kelishlari kerak. Bu yerda hozir mana qarang, menga klient olib kelsang, senga skidka qilib beraman degan bonusli sistema emas. Men aytmoqchi bo'lganim, qo'y berdi. Sifat bo'yicha aka. Sifat o'zlari ko'ngillari to'q bo'lib, o'zlari xotirjam bo'lganlardan keyin, demak, boshqalarga ham maslahat berdi. Klient olib kelish ma'nosida. Shu akamizni orqalaridan ham, masalan, nechta klient kelgan bizga-da? Masalan, ishni yaxshi qilmasa agar aka, u klientlar kelmaydi bizga. Masalan, shuncha vaqt o'tkazyapmiz, nima qilyapmiz aka? Agar ishni yaxshi qilmasa, o'zingiz ham kelmaysiz deradi. Shu ishni yaxshi uchun odam nima qilamiz biz? Shofyorlarga maslahat beramizki, shu yigitga bor, shobi nimasi yaxshi. Mashinangni zo'r tuzatib beradi, ustanovkasi yaxshi. Shunday prinsipda ishlaymiz. Prinsipimiz shu, ishxonaning prinsipi shu aka. Masalan, men bu savolni nimaga so'radim? Boshda aytganimdek, bu kimnidir yomonlashmas. Men aytmoqchi bo'lgan narsam, balki o'sha o'zi qo'yayotgan ustalar ham mana shu video orqali bir manfaatli, foydali bo'lib qolar. Balki o'sha nimadir qo'yayotganda xatolik ketayotgan bo'ldimi? Xatolik ketadi aka, u misol
Nima tomonlar? Misol zapchasi, yaxshi zapchasi qo'yilmasligi mumkin misol. Misol zavodskoy gilzapor porshin bosmasdan turib, o'zini porshiniga qo'yganlar bor aka. Moyeydi uni u narsaga, o'zini porshini aka. O'sha gazni gradusini aka ko'tarib bera olmaydi-yu aka, porshin erib qolish ehtimoli bor. Nima ekan? Faulaga muammo bo'lyapti deyaptilar-ku, faulada aka. Zavodskoy gilza porshin kelmaganligi uchun o'sha narsa uchun muammo bo'lyapti. A, bularga aka zavodskoy gilza porshinlari kelgan. Original narsalar bor. O'sha original narsa bormi aka, meni ko'nglim tortmaydi. O'sha prostoy yo arzonni sifatsizni qo'yishgan biz. U narsa baribir ertaga sizni otimni yomon qiladi aka, reputatsiyangizga baribir ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi aka, menga shofyor akamiz pulni to'lab beradilar. Bu kishiga misol shuncha mashina gaz qo'ydiryaptilar, $400, $500 aka misol katta rol o'ynamaydi. Lekin aka o'sha xudo ko'rsatmasin, yo'lda qolgan mashinalarga juda ko'p borganmiz. Juda ko'p borganmiz. Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Jizzax perevalda ayniqsa ko'p mashinalar qoladi. Boshqa joyda aka, o'sha misol zapchas misol. Yo'q, qo'yilishi anaqa hisobiga nima bo'lib qoladi. O'sha uchun biz aka aytdim-ku aka. Hamma narsasini sifatli qo'yib beraman. Ba'zilar aytadi-ku, qimmat chiqadi. $400-$500 farq qilishi mumkin. Zapchasni hisobiga aka. Misol. Demak, hamma narsa sifatli qo'yilgan. Zapchasni hisobiga ozgina qimmat bo'lishi mumkin, lekin o'sha $400-$500 dek agar yo'lda qolgan taqdirlarda, masalan, u narsa juda ko'p rasxod qilishlarga to'g'ri keladi. Masalan, $2000, $3000 ketib qolishi mumkin. Bitta xato bilan. O'sha uchun maksimal darajada aytyapman-ku, ishxonani prinsipi bizda aka, hamma rozi bo'lib ketishi kerak, eng mashina qaytib kelmasligi kerak bizga. Bu narsa baribir, misol uchun, narxlarni ham o'tgan safar ham aytdik. 7,5 ming, $8,000 atrofida bo'ladi. Baribir qo'yilayotgan texnika bu kichkina summa emas-da. Kichkina summa emas. Bu pulni topish o'zi ham bo'yotgani yo'q. Qiyin bu narsa. Endi shunga yarasha biz ham, men o'zimiz ham nechta texnikalarni mana ko'ryapmiz. Kim agar misol uchun qo'ydirmoqchi bo'lsa, gaz qo'ydirmoqchi bo'lsa, gaz bilan muammo bo'yotgan bo'lsa, bemalol Narzullo aka oldilariga kelsanglar, chiroyli qilib o'zlari ko'rigidan o'tkazib, aybi bo'lsa ayblarini to'g'rilab, hammasini chiroyli qilib beradilar. Xudo xolasi, pulingizga ham kuymaysizlar. Xuddi shunday, yana bitta narsani qo'shimcha qilib ketay. 8000 ga gaz qo'ydirib turib, aka, masalan, $8000 ga gaz qo'ydirib turib, gaz balon qismiga emas, faqat motor qismiga yana $6000, ana misol, 30000 km bo'lmasdan yana $6000 rasxod qilgan odamlar bor. $4000, $3000 rasxod qilganlar odamlar bor. Masalan, ko'rgan bu videoni ko'p kishi ko'radi. Ko'rsalar misol kommentariyada yozib o'tishlari ham mumkin-da. Ko'p kishida bu narsa bo'lgan. Lekin o'sha narsa, menlish narsani $200, $300 yo $500 tejashni, sifatsiz narsa qo'yishni hisobidan kelib chiqadi. Ya, demak, o'sha pulidan tejayman deb turib, sifatsiz narsa qo'yib turib, ertaga u misol uchun muammo bo'lsa, motorga ham ta'siri bo'ladi. U yana $3000-$4000. Samarqandda bitta mijozimiz bor edilar, keldi bir vaqt. 30000 ta bo'lgan qo'yganlarga, bo'lmasa shu yerga tavsiya qiling, o'zimizdan mashinani olgan aka, o'zimizning servisimizda qo'ying deganlar, boshqa yoqqa ketib, misol ustanovka qilganlar 30000 ta bo'lmasdan keldilar oldimizga. U vaqtgacha o'sha ustani o'ziga 3 marta motorni ochganlar, misol. 3 marta motorni ochganlar, 1 marta galovka olganlar $1600 aka. Keldilar, ochyapmiz, yana galovka yorilgan aka. O'sha boshqa prinsipda qo'yilganda aka. Qayerda qo'yganini aytmayman. Boshqa prinsipda qo'yilgan aka. Yana kelyaptilar, yana 1600 ga o'zi galovka olyaptilar. $3200 bo'ladi. Gilza Porsche $600 aka. Moy, galovka prokladka, svitcha kabel, xizmat haqqi aka 6000 dan oshib ketdi u odamga. Bu demak, hozir mana 3 marta qayta borib qo'ydirgan. Ha, yana o'sha 30000 km yurgan, o'sha ham yaxshi yurmaganda, azob chekib yurgan. Kecha telefon qildi, kecha emas, undan oldingi kun telefon qildi menga. Aka, mashina o'sha 70000 tadan oshiq yurgan, biron muammo bo'lgani yo'q-da, misol. Men aytmoqchi bo'lganim, mana hozir aytdingiz-ku, 3 marta qayta qo'ydirgan dedingiz. 3 marta qayta qo'yilganda ham baribir o'sha qo'yilish prinsipi o'zgarmagan. O'zgarmagan. Yana qayta o'sha xato qaytarilavergan. Qaytarib anaqa bo'lavergan. Lekin o'sha vaqtda ham $8000 ga qo'yganlar. Misol katta narsa qilmaydi. Misol bu narsalarga e'tibor berish kerak-da, aka. O'zlari keyin aytdilar, bu yoqda ana Tashkent Motors'dan olgan mashinani misol o'zimizdan China Motors'dan olgan, tavsiya ham qilingan. Bolalar aytgandi, lekin biz boshqa yoqqa borib qo'ydiribmiz. Shunday deb kelib nima qildilar? Ishlarini bitirib berganmiz aka. Telefon qilib turadilar. Misol u kishini orqasidan ham klient keladi bizga. Aka, Samarqanddagi mijozlarimiz u kishini orqasidan ham misol qo'rqmasdan bemalol tavsiya beradi. Demakki, ishlari sifatli bo'ldi. Chin
Şu prinsip asosida ish bo'ladi bu yerda. Tushunarli. Hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zingizlar video davomida ko'rdinglar. Biz China Motors kompaniyasi mana texnikani sotamiz. Texnikani sotgandan keyin iloji boricha shu klient ertaga noto'g'ri fikrga borib qolmasin, nimadir muammo bo'lib qolsa deb turib, o'zimizni servis xizmatimizni taklif qilamiz. Bir xil endi o'ylashi mumkin, boshqa joyda arzon topdim deb u yoqqa borishadi. Muammo bo'lib qolishi mumkin. Pulingizga kuyib qolmanglar. O'shaning uchun bu sizlarni cho'ntagingizni, sizlarni manfaatingizni, sizlarni foydangizni o'ylash maqsadida sizlarga taklif qilamiz. Bemalol servis sentrimizga kelib, hamma muammolaringizni hal qildirib ketsangiz bo'ladi. Servisni ochilgan maqsadi ham o'zi shu narsa uchun-da. Masalan, mijozlarimiz ovora bo'lib yurmasin va shu sifatli mashina sifatli servis bilan haydab yursin deb nima qilganmiz? Ochganmiz servisni. Hurmatli kuzatuvchilar, pastda nomerlarni qoldirganmiz servis xizmatlikini. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, Narzullo akaning o'zlari bilan muammolarni hammasini hal qilsangiz bo'ladi. Rahmat Narzullo aka. Salomat bo'linglar. Siz bilan hali yana ko'rishamiz. Bu seriyalarimiz tugamaydi. Salomat bo'lasizlar. Salomat bo'linglar. Rahmat.